Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlarga go'shtlarni морозилка da eng qulay usulda saqlashni ko'rsatib o'taman. Uyga kelgan go'shtni shu ko'rinishida морозилка ga qo'yib, keragini ajratib olaman deb qiynalganlaringiz ko'z oldingizdami? Keling, bunga yechim topamiz. Eng o'tkir pichog'imizni olamiz va морозилка ga sig'adigan patnis ustiga стрейч yoki paket qoplaymiz. Aynan patnis bo'lishi shart emas, морозилка ga sig'adigan biror idishdan foydalansangiz ham bo'ladi. Bu pichoq hafsalamni pir qildi, nomi ulug' suprasi quruq. Undan ko'ra momomdan qolgan tarelkada o'zimni har doimgi ro'zg'or pichog'imni yaxshilab o'tkirlab, ishimni davom ettirganim yaxshi. Go'shtni o'zingizga qulay bo'lgan kattalikda bo'laklarga bo'lib oling. Bo'laklarga bo'lingan go'shtlarni patnisda bir-biriga tekkizmasdan taxlab chiqishga harakat qiling. Shunda ajratib olishimiz juda oson bo'ladi. Mana shunday ko'rinishga kelgan go'shtlar ustidan pishiriq qog'ozi to'shab oldim. Ikkinchi qavatda qo'yiladigan go'shtlar birinchi qavatdagi go'shtlarga yopishib qolmasligi uchun. Agar sizda pishiriq qog'ozi bo'lmasa, стрейч yoki oddiy paketdan foydalanish mumkin. Go'shtlar joyidan siljimasligi va морозилка mdagi mahsulotlarga hid urmasligi uchun стрейч bilan qoplab muzlatishga qo'ydim. Videoning eng qiziq joyi, qaymog'i deyishadi-ku. O'sha joyga yetib keldik. Qani, go'shtlarimiz haqiqatdan ham oson ajraladimi? Men uchun bu judayam yaxshi natija. Go'shtlarni ajratib oldim. Biroz qiynalgan joylarimda pichoqdan foydalandim. Ko'rib turganingizdek, barcha go'shtlarni bitta paketga solamiz. Endi ular hech ham bir-biriga yopishmaydi. Qo'rqmasdan bitta paketga solib, морозилка ga qaytadan qo'yib, sekin-sekin ishlataveramiz. Go'shtlarni aynan ikki qavat qilib taxlab, keyin muzlatish shart emas. Aksincha, bir qavat qilib taxlab muzlatsangiz, yanada yaxshiroq natijaga erishasiz. Mendagi go'shtlar ko'proq bo'lganligi uchun ikki qavat qilib taxlab oldim. Bugungi siz uchun ilinganlarim shulardan iborat edi. O'zingizni ehtiyot qiling.